piyodalar o'tish yo'lagida ularga yo'l bermasdan harakatlanib yetmaganiga yo'l patrul xizmati inspektor bilan talash tortishmoqda. Bunaqa joyda bitta odamga yo'l berilmaydi. Qayerda belgilangan ayting. Qayerda belgilangan? Qayerda belgilangan shu? Qaysi siz aytgan tartibni? Bilmasak nega aytyapsiz? Ko'cha qoidasi bu. Ko'cha qoidasiga emas, yo'l qoidasiga rioya qilish kerak. Barchaga assalomu alaykum. Hozirgi vaqtda haydovchilar tomonidan shu kabi savollar berilyapti. Ya'ni tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyidan bir nafar fuqaro o'tmoqchi bo'lsa yoki o'tayotgan bo'lsa, haydovchi uni o'tkazib yuborish uchun to'xtash kerakmi degan savol berilyapti. Qoidalarga ko'ra haydovchi o'tkazib yuborish kerak. Piyoda bir nafar bo'lsa ham, bir nafardan ko'p bo'lsa ham, bu haydovchining majburiyati qoidalarda shunday tartib belgilangan.